Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Samarqand mashina bozoridan vaz 2007 avtomobili. Avtomobil qadni kraskada adashmasam, motorlar, motor injektor motorlar. Aka kraskasi qanaqami? Kraskasi petnosi bor. Petnosi bor. Qadni kraskadan. 2008 narxi 4000 dollar. Telefon nomeringiz? 88-lik. 925. 27-57. 27-57. Kelishib bo'lsa, mana shu nomerlarga chiqsangiz, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Yo'q, necha buni? 2008 ekan bu. Bunchi? Puli 4000 dollar deyapti. Kelishtirib berayotgan ekan aka. Motorlar 03 motor injektor ekan.